Shuning bilan O'zbekistonga bo'lgan 1,5 haftalik tashrifim o'z nihoyasiga yetdi va men Amerika Qo'shma Shtatlariga qaytib keldim. Bu degani ko'rishguncha Toshkent shahri va assalomu alaykum qishlog'im New York. Qolaversa mana shu 1,5 haftaning ichida biz ko'p narsaga ulgurdik. O'zbekistonda ham Qo'qondagi universitetda biz taqdimotlar o'tkizdik. Qolaversa Toshkent shahrida ham mana shunday taqdimotlarni o'tkizdik. Bir qator universitetlarda va davlat idoralarida qolaversa Samarqanddagi jahon forumida ham ishtirok etdik. O'zbekistonning tarixini saqlash va ommalashtirish bo'yicha va eng asosiysi Samarqanddagi uysiz qolgan, qolaversa qarovsiz qolgan kuchukchalarga yordam berish bo'yicha maxsus video olodik. Bir kunning ichida 7 million so'm o'sha kuchuklarga yordam tarzida tushdi va xudo xolisa o'sha kuchuklarga biz qish kirib kelmaguncha tom qurib beramiz degan umiddaman. Va yaxshi yangiliklarimiz bor. Hurmatli Texas shtatida istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimiz. Xudo xolisa sizlar bilan birgalikda biz 23 noyabr kuni soat 1 da Texas shtatidagi Richardson shahrida Dallas Link masjidida kitobimning taqdimotida ko'rishamiz. Chunki aynan o'sha masjidda soat 1 da biz yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobning taqdimotini o'tkazamiz va qolaversa bir piyola choy ichamiz, osh yeymiz, savol-javoblar o'tkazamiz, fikr almashamiz. Va xudo xolisa aynan Texas shtatidagi vatandoshlarimiz bilan men ko'rishaman degan umiddaman, chunki hozir shu kungacha men hali Texas shtatiga bormagandim. Va yana bitta yangiligimiz bor. Hurmatli Xitoyda istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimiz. Bilamasizlar, bundan ozgina xafasizlar, chunki men Koreyada va Yaponiyada kitobimning taqdimotini o'tkazdim, lekin Xitoyda o'tkazmadim. Lekin biz mana shu xatolikni Xudo xolisa dekabrda to'g'rilaymiz va bu degani Xudo xolisa 23 dekabr kuni Shanghai shahrida va 24 dekabr kuni Pekin shahrida yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobning taqdimotini o'tkazamiz va hamma kerakli ma'lumotlarni men mana shu videoning tagida yozib qoldiraman. Umid qilaman Xitoydagi barcha vatandoshlarimiz bilan ko'rishib, Xudo xolisa fikr almashamiz va Xudo xolisa u yerda ham qiziqarli savol-javoblar o'tadi va eng asosiysi ham Texasda ham Xitoyda bo'lib o'tadigan prezentatsiyalarning oxirida biz xayriya auksionini o'tkazamiz va O'zbekiston Respublikasidagi bolajonlarni onkologiya va gematologiya markazida eng og'ir ahvolda yotgan bolajonlar uchun xayriya auksionlarini o'tkazgan holda yangi yilga ularga sovg'a qilamiz, kerakli barcha dorilarni birgalikda olib beramiz va o'sha dorilarni yangi yilga 1-2 kun qolgan paytda o'zim Toshkent shahriga boraman. O'sha kitobni sotib olgan vakillar bilan yoki qolaversa o'zlar bilan birgalikda va kerakli hamma sotib olingan dorilarni birgalikda topshirib sizlarga video hisobot demak ko'rsatamiz. Kelishdingmi? Demak, xudo xolisa 23 noyabr kuni Texasda va xudo xolisa 23 noyabr kuni Texasda, 23 dekabr kuni xudo xolisa Shanghayda, 24 demak dekabr kuni Pekinda ko'rishamiz va keyin esa yangi yildan oldin Toshkent shahrida bolajonlarni gematologiya va onkologiya markazida albatta ko'rishib, bolajonlarga hamma kerakli dorilarni birgalikda olib beramiz, volontyorlarni taklif qilamiz va o'sha yerda demak sizlar bilan ham hurmatli O'zbekistondagi vatandoshlarimiz ko'rishib olamiz. Kelishdingmi? Demak, agar mana shu video sizlarga yoqmasa, bitta like sizlarga o'rnatib ketsin, faqatgina dislike bilan adashmagan holda va haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozir o'zi ushbu video tagiga tushamiz, qizil tugmachani topamiz. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqini bosib qo'ysanglar, oldida qorashan rasm bor. Agarda uni ham bosib qo'ydigan bo'lsangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga push xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida va xudo xolisa New Yorkda, Texasda, Shanghayda, Pekinda va Toshkentda ko'rishganda, ko'rishguncha.